Ish jarayonlari ertalabdan boshlandi. Ha, Shagit loy o'rashni boshladi mana. Florasdan ashlo ishlatib yuborsa bugun. Mana shagitimiz usta bo'lsa, bitta yangi cho'michni beramiz. Biz qumsuvoq, tiyagashlarni qilamiz. Mana bu tomonlarda bitta. Shuna shunga hozir harakat. Menda tunikafonchilar ham ishlayapti mana. Ha, menda tunikafonchilar ham bor mana. Kelin hisobida raqs tushib berdi. Qanchada loyda o'rab bo'lasiz? Bugun o'rab bo'lasizmi, shagit? Yangida. Shagit. Ish tezlik muhimmi? Sifat muhimmi? Sifati muhimmi? Menga bu sohati muhim. Sohati muhim? Nimaga? Tezroq yaxshi bo'lsa ketsa bo'ldi. Voy, ana shuna shogirdlar borda. Shuna shogirdlarga jo'natib qo'yasizlar a. Aa, ana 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 qaranglar. Loy qilish ham shunaqa bo'ladimi? Endi sekin qo'ldan ushatib o'rgatib qo'yaman bunga.